Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Charchamayapsizmi? Instagramingiz bormi? Bor. Navoiyda bugun kanalimizga obuna bo'lganmisiz? Bo'lganman. Tekshiramiz. Bizani kuzatib turasizmi o'zi? Bir bozorga keladi deb o'ylaganmisiz yo'qmi? Narx ko'ringchi. Akam keldi, endi narxlar. Obuna bo'libdilar. Tabriklaymiz. 50 ming berib. Tabriklaymiz, 50 ming yutib oldingiz. Obuna bo'lganingiz uchun. Bizani oxirgi 5 ta postimizga like bosganmisiz? Yo'q. Nimaga bosmaysiz? Agar bosganingizda yana 100 ming yutib olgan bo'lardingiz. Mayli, keyingi safar. Bizani homiymiz borlar, sovg'alarimizni homiysi Zarina Savdo Instagram profillariga obuna bo'lganmisiz? Yo'q. Agar hozir obuna bo'lib qo'ysangiz, sovg'amiz bor. Obuna bo'lib qo'ying shunga. Tabriklaymiz. Mana homiymiz tomonidan sovg'amiz. Mayli. Mana, yoqdimi sizga? Mayli. Bu yermi? Bu ham. Bo'ldi, gap yo'q, rahmat. Qanday, ishonchli ekanmi? Gap yo'q. Ishondingizmi? Bo'ldi, ha. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, rahmat, sog' bo'ling.